hajga navbatsiz keldi aka. Yo'q, bunaqa tez keladi. O'ylamagandim. Hey, hozir zamon boshqa. Faqat 3 oy ichida to'lov qilishingiz kerak. Bu pul yetmaydi xotin. Balki kimdandir bir qarz olarmiz. Xotin, necha marta aytdim, qarz olib hajga borib bo'lmaydi. Bolalarni chaqiramiz hammasini. Bolalarim sizlarni yig'ishdan maqsad ona ikkalamiz yig'gan pulimiz hajga ketishga yetmayapti. O'shanga biroz bir yordam ko'rasizlarmi degan maqsadda to'plagan edim sizlarni. Endi hozir hammada ham ortiqcha pul yo'q. Choli kampir bu xazinani baquvvat qilmagan ekansizlar-da.